Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Murshid Pavji yana bir bor ko'rib turganimda sizlar juda ham xursandman. Men faqat video chiqarishda to'xtamayman. Content. Faqat sizlar uchun, do'stlarim, jigarlarim, pul, UC tarqatsam faqat sizlar uchun. Sizlarni poddeshka berib yuboringlar, jigarlar. Nima Murshid aka, davay debdi. Laklar bo'lsa, videolar tarqat, 100 ming prosmotr qilib, 100 mingta obunachi qilik. Qani ketdik jigarlarim. Hozir mana 8300 UC'miz bor. 8 ta mifi qo'shildi. Sizlar bilan birgalikda ochamiz. G'oliblarni oxirida e'lon qilamiz. Sizlarga zo'r yangiligim bor, hozir ko'rsataman. Videoni boshladik do'stlarim. Jigarlarim, mana bugun 3-fevral, juma yon bilan hammalarni tabriklayman. Qani bitta-bitta like'lar bosib, sizlarga yangiligimni qaranglar. Yangiligimni. Titul nima deyapti, bolalar? Ko'ryapsizlar? PUBG Mobile, Content Maker, Zvezda. Sizlar bilan erishdi bunga YouTube'da. PUBG oilasi. Murshid PUBG oilasi. Vashi zo'r narsa ekan, lekin Content Maker. Buninga biz to'xtamagan mehnatlarimiz evaziga erishdi. Jigarlarim, qani videoni boshladik unda. O'sha 8 ta mifik. Juda hamma maqtadi. Voyey! Reklamasini yaxtirmayman men. Qani jigarlarim? 100 talikda shular berar ekan, 1000 talikda bular berar ekan. Nima degani endi? Men tushunmadim. Prosta tak ochib ko'raveramiz. Bismillahirrohmanirrohim, 13-ga ochamiz. Yaxshi. 600 UC ekan, o'rnak endi. Qana, PUBG. Bitta legenda, bitta mifik ber, onasini esa. Bitta mifik ber, bitta. Tengachi beryapti, faqat tengachi beryapti. Pidaras. Vay maras it. Qani. Bitta mifik berchi. Qani PUBG-chilarda va qo'llab-quvvatlab turamiz. Qani. O, lekin danni. Yaxshi. Bitta sumkasini oldik-ku. Va nihoyat. Yaxshi. Yo'qdan ko'ra yaxshi. Qani. Qani, PUBG nima bo'lyapti senga? Bitta legendarni narsa bermagan-a bu, a? Voh! Gapim tugamasdan, a? PUBG, malatsi. Bitta mifikni berganingda zo'r bo'lardi, ustuvoshlar. Gap yo'q, bitta shlampami? Kallasimi? Qani. Hammas o'sha Open kesilar bir ko'ringlar, kimga qanchaga omad keldi, o'sha kommentariyaga yozib qo'yasizlar, telefon raqami, katta raqam g'oliblarda. Bunga yozsalar, keyingi videolarimiz mana sizlar uchun test video chiqaryapman. Yaxshi. Faqat tangacha bo'lib ketdi, xaromi. O, 456%. Qani? Baydim. Ona aynimga mushuk berib qo'yinda zo'r bo'ladi. Chota bolalar, bu 30 qara menga yo'naltirish kerak bu o'zi. Tushunyapsizlar o'zi, men nima degan. Bu 10 ming, 20 ming UC bunga hech qala bo'lmaydi. Bu katta UC oladi bu. Aniq. Bitta legendarni. Bitta mifik berchi, PUBG. Men bilan bu qaslashib qoldi bu PUBG anchadan beri-chi. Men chiqishmayapmiz. Content maker'da bir yerden yemeyin, content olayıp bunda var ya. Bu yanda. Onlar yine eşyalar deyip göreyim. Bitti legendarın nasıl bir mada? Yendi mi ne kılamız? Propüst bilen. 100 de tenge bir tolaz. Ay yanda. Kreska, rukzak, oh.
bitta mi fikir? Sukka. Vay bilen, bosh kiyimlar faqat o'sha choch birni shlyampa. U huyos kelaverdi. Bitta mushuk berilmadi. Oxirgisi. Ha, bolalar qaranglar. GTA bizda hozir bitta uni sumkani rukzakni orqasiga, bitta, ikkita, uchta, to'rtta parashyutni ham olibmiz. 5ta monokallar bilan, 6ta soch bilan. 6ta narsa olibmiz. Kiyim 600. 600 ekan. Hammasi 600. 235ta bor ekan. Bo'ldi. Mommos bas. Mommo bas. Yetmiş bitti. 180 bitti. Maaşları 1000 TL yaltırganda beraber ekan. Endi nima qilamiz? Endi chiqamiz. Endi videoni g'oliblarni e'lon qilamiz. Qani, jigarlarim boshladik. PUBG'chilar mana g'oliblarni hozirlar bilan birgalikda aniqlaymiz. O'sha YouTube'da random degan saytni mana ko'rishlaringiz mumkin. Men bu yerda tanish-banish, ya hech aloqa ham yo'q. Mana o'sha YouTube ssilkasi. Kecha kuni anaqa ochdim o'zi sizlar deb tez-tez video chiqaryapman. Shu omadlaring kelsin, tezroq yutinglar pulmi nima bo'lsa deb. Ana qaranglar. Mana hammasini ochdim, bizondi mana qaranglar. O'sha 2700 ta like, 2400 ta comment bo'pti. Bolalar like'lar maksimal darajada 5000 qilaylik. Endi qaranglar mana o'sha comment'lar. Ketdik. Bolalar mana hozir bitta omadlini aniqlaydi. Bu bitta omadlini aniqlaydi. Oh, olma. Omad biomi? PUBG. Omad bu PUBG aslanda resmi qo'yib olibdi. Oke ID debdi-da, ID'sini qoldiribdi. Rahmat, jigar, mana ko'rishlar mumkin. Mana 100 yillar tushdi. Bo'ldi, ukam tabriklab qo'yasizlar. İkinci g'olibimizga o'tyapmiz. İkinci g'olibimiz. Hayajonli daqiqalar, bu jigarlar mana paddishga yaqib tursalar ham, xudo xolasa bu boshqacha sovrinlar qo'shishimiz mumkin. Har xil sovrinlar qo'shamiz. 100 000 ta bo'lsak, jigarlarim paddishga qo'yinglar maksimal darajada. Kontentlarning jinnisini ko'rasizlar. Musha Kantamekro. Ikkinchi g'olibimiz. Nima Viktor Viktorovich. Viktor Viktorovichni tabriklamaymiz. Prosta aka ishlaringiz omad deb turdan kommentda o'zini qoldiribdi. Gap yo'q jigarim, shunchalik paddishga berganingiz uchun. Bu endi bo'lmaydi, endi buni o'tkazib yuboramiz. Bu mana ID yo'q, ya telefon nomeri yo'q, ya karta nomeri yo'q. Shu narsani esdan chiqarmanglar. Comment yozingiz, telefon raqammi, karta raqam, ID raqamingizni qolding. Bo'ldi, boshqa muammo ketdi. Oh. Jamalxon Muhammadaliyev bitta ID'ni qoldirdi xolos. Mana ukamizga ham ko'ryapsizlar, mana UC'lari tushdi. Bo'ldi, ukamizni tabriklab qo'yamiz. Jalolxon Muhammadaliyev. Tabriklab qo'yasizlar, bura chiqgani. Bitta ERP yutdi, UC yutdi, qarochi 325 mi, 300 qancha? Akkauntga kirib tashlaymiz. Qani do'stlar. Biz sekin endi PUBG'ga qaytamiz dog'in. Sizlar bilan xayrlashamiz. Jigarlarim, Mursha PUBG sizlar bilan qo'llab-quvvatlab tursalar bo'ldi. Videoni oxirigacha ko'ringlar, iltimos lekin. Hammaga rahmat.